Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan men Kasvax Jonman. Xo'p, bugungi videomizda biz birgalikda mana bu avtomatlarni modini обзор qilamiz. Xo'p, bu avtomatlarni modi bilan men keyingi videolarda qo'llamoqchiman bu avtomatlarni modini. Ha, Zombi Apocalypse shaharim bitta shahar modini o'rnatamiz, serverini. Unga Zombi Apocalypse qo'shamiz. Keyin mana shu avtomatlar bilan ana shu Zombi Apocalypse o'ynaymiz. O, buni, o. Zo'ru. Qani, hop. Endi bu avtomatlarni birorta mobda tekshirib ko'rishimiz kerak. Endi mobni qidirish kerak. Hop, qaydan topsak bo'larkan mobni? Hop, так, hop, mana mobni ham topib oldik. AVMda sinab ko'ramiz. Hop. Vo, poylash mumkin. Ot buni. Vo, bitta o'qda. Qoyil. Menimcha men bu modni o'rnatganimga afsuslanmayapman. Ovozi kamroq bo'lganmi? Hop, qani bir hop. Endi to'pponchada sinab ko'ramiz. O'l. Hop. Endi boshqa avtomatlarda ham sinab ko'ramiz. Menga mana shu snayper чётко yoqib qoldi-da bori. Gapni qara. Rosa yoqib qoldi. Hop. Bu avtomat qanday? O, ovozi чётко ekan. Oppa. Hop. Zombi Apocalypse'da bu avtomatlar bilan любой zombilarni yorsak kerak a. Hop, так, o'ldi. Hop, endi nima qilamiz? Endi biz hop. Sizlarga bir gapni aytmoqchiman. Nega men sizlarga shuncha video tayyorlayman-ku? Sizlar nega meni kanalimga obuna bo'lmaysizlar? Qaranglar, atiga bizni 93% odamlar obunasiz, 6% odamlar obuna bilan ko'rishyapti ekan. Iltimos, obuna bo'linglar. Biz tezroq ko'tarilishimiz kerak. Hop, bu avtomatlar ham чётко ekan. Mening Telegram kanalim ham bor. O'sha Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yishlaringni so'rab qolaman. Agar shu Telegram kanalimga ham obuna bo'lib qo'ysalaring, men sizlardan juda ham minnatdor bo'lgan bo'lardim. Telegram Kasvax Minecraft modlar deb yozsalaring chiqadi. U yerga men har kuni videoyimni YouTube'ga qo'yishdan oldin Telegram kanalimga tashlab turaman. Hop, va u yerga modlarimni ham tashlayman. Mana shu videolarda foydalanayotgan modlarimni. Hop. Sigir. Hop, так. Bugun men sizlar bilan Kasvax bo'ldim. Hop, videoyimga kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosasizlar degan umiddaman.